Salom hammaga, o'rtoqlar, bugun sizlar bilan biz Uzum Marketdagi narsalarimizni ko'rib chiqamiz. Mana mana shuncha narsa zakaz qilganman. Hozir sizlar bilan hammasini bitta-bitta ko'rsatib o'taman. Ketdik. Xo'p, bunda katta narsalar ham bor. Buni oxirida qilamiz. Juda ham kerakli narsa. Xo'p, buni oxirida qilib, xo'p, bizda birinchi bo'lib buni ochib olgan şey. Uzum Market. Xo'p, kichkinaroqda eng birinchi bo'lib soat zakaz qilganman. Ha. Buni bunaqa qisib qilish kerak shekilli. Ha, yuryapti. Ha. Kameraga ko'rinmaydi. Keyin juda ko'p очки zakaz qilganman. Uchta очки zakaz qilganman. Har xilidan. Menga eng ko'pi mana shu yoqdi. Mana shu bilan monus. Xo'p, narxlari bu 150 ming, mana 100 ming, mana 62 ming o'sha. Mana shu очки нормальный ekan. Keyin monusi menga sal kattaroq tuyuldi. Haligi kattalardan qiladigan o'shada. Katta ekan. Keyin mana bu ham нормальный ekan. Ajoyib ekan. Ideal. Xo'p, hammasi narxi soatnikini 75 ming oldi soat. Keyin kitob, tabiiy fanlar. Buni o'qiyapman shuning uchun. Beshinchi kitobmi shunaqa ekan. Oltinchi sinfniki bu 18 mingmi, 19 mingga oldim buni. Shunaqaroq. Keyin yana kitob, biologiya. Oltinchi sinfniki. Bu bir xil ikkalasi, faqat haligi ma'nolari har xil. Lekin bitta sinfniki. Buniki 25 ming. Hop, yana bitta kitob. Oqshom ertaklari. И oqishlar armoni, uzr. Shunaqasi zakaz qildim. Eng sara badiiy asarlar to'plami. Buni o'qib chiqamiz. Bunikini 55 mingga oldim buni. Va eng kutgan, menda juda ham kutgan. Xo'p, eng kutgan narsam bu ayniqsa mana shu bo'ldi. Chunki kech maniki qora keldi-yu, ey. Buni qaranglar, maniki qora kelibdi. Bu havo namlaydigan. Ichiga suv qo'yasizlar, keyin buni yopib, o'zidan zaryadkichi bor edi, bu kelmabdi. Buni qilib essalaring o'zgaradida, keyin tutun chiqadi. Buni sinab ko'ramiz videoni oxirida. To'g'rimi? Xo'p, endi va men eng kutgan lahza. Bu shtativ emas, lekin bu menga juda ham kerak edi. Buni 55 mingmi shunaqa. 55 ming, ha. Uchtalaqaga qilsagacha bo'lar ekan. Ustida har xil ballonlar, haligi qo'lga kiyadigan, bunaqa qo'lga kiyadigan basseyn bunaqalarniki bor ekan. Keyin yana, vau. Ye, bu kirmasa ekan. Hey, hey, ha. Aytov, qirqib tasha. Aylantiring. Nima, nima, nima? Ha, yo'q, shlankasini. Yaxshi, shamol o'chirib qo'y, Sardor. Tiqir tiqir bitta tiqir o'chirib o'tir. Jim tur, bir, ikki, uch. Hop, endi buyog'i tushmasa ekan, buyog'i tushadi. O'zi. Нормально yana. Buni har xil naqalarga qilasizlarda, masalan, mana qo'l ballonniki, mana masalan, bunaqa. Mana. Bunaqa kemalarga tushadi. Hop. Sardor. O'g'laylik videoni. Bir, ikki, uch. Bunaqa ballonlarga tushadigan bor ekan. Har xil uchta ekanda. O'zi bilan. Ha, bunaqasi bor ekan, uchli. Bu ikkalasi bir xil ekan. Sal bunaqaroq ekan. Semiz ozroq ekan. Normal ekan. Xullas, mana hammasi обзор tugadi. Agar shu videomiz 50 ta layk kelsa, mana shu ishlatib. Sizlarga ko'rsatib beraman. Keyingi videolar ko'rishguncha, пока.